Assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Shahrik Fepe. Bolalar, bugungi videomizda donatorlarning akkauntini ko'rib chiqamiz. Bo'lmasa ketdik. Bu videoni boshida obuna va like bosib qo'yinglar. 5 sekund sanab turaman. 1 2 3 4 5. Obuna va like bosgan bo'lsalaring, albatta sizlar meni jigarim ekansizlar. Bolalar, qani ketdik o'zi. Voy, bosib ketdi uzr. Qani bolalar? Kiramiz bunga. 100-o'rindan boshlab ko'rib chiqamiz. Shunday yerga kiryapti. Qani ketdi, 100-o'rindan boshlab. Hozir tushamiz. Mir Umka ekan bolalar. Уровень 13, 8 prime. Va yangi kelgan Joker degan ekan. Ko'p avtomatlarni qilib tashlabdi. Bu vashshida bolalar, qani ko'raylik. Propslar vashshi bolalar. Qaranglar bolalar, propslarni sharoit qolmagan bolalar, propslar olmagan. Voy, bolalar. Aynan yerda bu. 99-o'rinda Emik TikTokmi? Shuni, yana Emik TikTok уровень 59, props solib tashlagan vashshi 7 prime. Bolalar, 7 prime ekan bu. Hozir qarang. Musor bo'layotibdi tavinchasi. Daqiqadan beri kirmagan. Bu 8 prime bo'lishi kerak, 7 primega tushib ketgan bu. Donat qilmagani uchun o'zingga kirmaydi bunga. Voy bolalar. Jinni shuni akkaunti banga tushiravergan. Cheater bilan, cheat bilan o'ynab. Voy. 311 ming donat qilgan. Voy, jallar. Aizen. Ko'rib chiqamiz uni ham. Roverni 80 ekan. Zo'rak. Propslarni ko'rmaydi. Yo'qos. Yo'qos. Anchalik o'yinchi 8 yoshga o'xshayapti. Setiga menga normal set, men normal chiqmaguncha 10dan 5 berardim. Qani. Bugun 14 8 bilan 6 ekan bolalar. 7 qilgan ekan full. Ancha narsani olgan. 10dan setiga 4 beraman. Menga yoqmadi bolalar seti вообще. 10dan seti xaya bo'ldi. Bunaqa set ham bo'ladimi ya? 10dan 2 berardim setga. Jamoasi 3, mayli 3. Yangi Thompson olibdi. Yaxshi akkaunt. Уровень 52, propslarni olib tashlagan. Ancha narsani ololmagan, chunki yangi akkaunt bu. Endi bunga o'tamiz. Уровень 73 ekan. 11-ulovga 49-ulovga 73 ekan. Uni aniq 11-ulovga ekan. Mana 8 prime ekan. Oldurskiy ekan. Oldurskiy qanday? Oldurskiy, Oldurskiy Hakim, Oldurskiy Drabash. Yaxshi, endi seti baho berman. Uni setiga 10dan 8 beraman bolalar. Zo'r set ekanlar. Yaxshi. Bungacha level 85. Voy bolalar, mana vaylida. Akkaunt 85 ga propslarni ko'rsatgan. Propsdan normal mujasam olmagan, buni ham jicha sharoit qoplamagan. Bolalar. Lekin quyonni qaranglar, uchalasi ham olingan. Hammasi olingan o'zi kerak quyonni bolalar. 10dan 7 beraman setiga. Mana qonasi bor ekan. Like bosib qo'yaylik, men shuni yoqtiraman, kirib kelishdi bolalar. Nima ekan? Ey, bolalar, bolalar, bolalar. Astag'firullah, astag'firullah. Bitta ko'raylik, bolalar, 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 go. U edit birinchi o'rinda turibdi bu. Bir chetda bo'lgan ekan degani, birinchi o'rinda turibdi. 8 Prime o'yini 58, voy. Aniqlarni promptlarni ko'rsatmagan bu ham. Setiga 10dan 5 berardim. 86-o'rinda turibdi bola bu. 561 ekan уровень i. 5 yildan beri o'ynar ekan, 7 qilib tashlagan. Setiga 10dan necha bersam bo'ladi? 10dan 6 beraman setiga, bolalar. Bularga nima qo'ygan ekan? Yaqinda blog keladi, bolalar bilsa kerak. Anaqa narsa ham keladi yaqinda. Yaqinda kelsa kerak. Bunaqa narsa ham yaqinda keladi. Mana bular ham yaqinda keladi, bolalar. Hamma 85-o'rinda turibdi. Propsdan kam, buni sharoiti boshqa bo'lmagan. 74 уровень i. Нормальный, setiga 10dan 4 beraman. Oy, dahshat. Mana shu tekinga keluvdi, bolalar. Bilsalaring. Endi, bolalar, sal teparoqqa o'tib ketish kerak. Ancha vaqt ketib qoladi hozir. 10-o'ringa o'tamiz. Qani? Kod 13-o'rinda turibdi. Уровень 67, 8 Prime olib tashlagan, lekin 8 Prime deydi. Deydi, jokerlarni qaranglar. Mana o'rtadagi qizil jokerni hali ko'rmaganman. Birinchi marta ko'rishim. Setimni ko'raylik. Setiga 10dan 10 beraman bu bolani setiga. Judayam zo'r chiqqan set. 9-o'rinda mana 77, 8 Prime ekan o'yini. Wow, setni qaranglar, bolalar. Hammasi zo'r tushgan, quyon kallani bekor qo'yibsiz, jigar. Men buni 10dan 9 beraman. Quyon bo'lmasaydi 10dan 10 berardim. Нормальный. Level 100 bo'ldi. Добрый день. Voy, 86 ekan, уровень 8 Prime. 8 years ekan bo'ldi, dahshat. Voy, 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 voy. Propslarni qaranglar, voy jinni. 1052, 1150, 3700, 5000. Voy jinni. Hamma props olib chiqilgan. Bu akkauntga 10dan 11 beraverardim, bolalar. Uni qaranglar, jinni. Dahshat, hamma props o'ynagan. Mana qaranglar. Voy, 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 bu nima? Voy jinni, voy ko'ngilni ko'tarib turar ekan. Mana bunaqa narsa ham yaqinda keladi. Mana bu oldingi narsa bu narsada. Mana qarang. Donda narsa. Voy! Mana uni qaranglar. Mana ot yaqinda keladi. Mana qon. Ye! Jinni. Bu narsani qaranglar. Voy, bular shunaqa narsa kelganmi? Free Fire'da. Yebut. Bular shunaqa parashyut kelganmi? Bu akkauntni qaranglar, bu akkauntni. Voy jinni. Voy jinni. Uni qaranglar bu akt. Snickers. Bola, bu akt qaranglar. Bu qarang, ikkinchi o'rinda undan вообще bor-ku. Propslarni ko'ramiz. 3,5 propsdan kam olingan. Rayon 14 narsalari bor, ko'p. Нормально, bu akkaunt o'ynalmagan akkaunt. O'ynalgan, kam o'ynalgan bolalar. Olvin 12, 8 Prime. 8009. Yebot, professorlar kam olingan propsligi 8900 jalol. 184 professorlar. Normal. Hamma props olib chiqilgan. Kimlarni qaranglar, kimi dahshatgan bo'lib, kimi. Voy junna, qani bitta kirib ketaylik unga ham. Ha, ko'p narsa lak bosmagan bolalar. Ana endi list 7 ga o'tamiz. Uni 68. Nima ko'rsak, propslar normal emas. 1018, 1749 o'ringa. Normal, uncha yaxshi emas. 7 ga bolalar 10dan 10 beraman men. Props bilan qo'shib qaraganda 10dan 10 da bolalar. Like bosgan, nima kerak bosgan. Bu narsa kelgandi. Nimagadir o'chmayapti bolalar menga. Bosib chiqdik. Qani? Kula 3-o'rinda turibdi. Deganda. Va propslardan uncha olinmagan. Normal, seti menga uncha yoqmagan, chunki qiz bola set qilib olgan. Shaks bilan uncha narsa olinmagan. Bunaqa bo'lish, voy. Bunaqa bor. 9da. Voy, anchalik akkaunt bu. Mana Free 8 yilligi bo'lsa kerak. Yaqinda keladi mana sizlar. 8 kim? Mana shu kim kelgandi yaqinda keladi. Kelgandi shu kim. Bundan chiqdik. Karpiz birinchi o'rinda turibdi. Qani? Уровень 69. Капризная, капризная. Voy, уровень 69 narsalarni jinsdan bugun dahshat 8 Prime blok to'ygan bolalar. Нормальный dahshat akkaunt. Oho, faqat rasmdagi o'sgan endi jigar. Blok. Kirib kelish. Mana oyoq. Nima? Degan. Mana shu bo'yoq pastdagi menimcha. Voy, bilyapman nimani. Bo'ldi. Astag'firullah, блядь. O, jingle. Qani? Tam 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 deyapti bola. Bola mening ma'lumim bo'yicha eng zo'r akkaunt mana bu. 86 8 years. Qarayli bola bu akkauntni. Qarayli mana narsani. Tushayonni. Voy jinni. Bola bu akt qaranglarda. Voy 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 bola. Bola shu bilan videomiz tugadi. Obuna va like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Bo'lmasa xayr bola.